Balki uch oylik tanaffusdan so'ng O'zbekistonda yashil deb belgilangan hududlarda masjidlar fuqarolar uchun o'z eshiklarini ochdi. Bunda belgilangan qat'iy qoidalarga rioya etish zarur bo'ladi. Masalan, fuqarolar masjidga kirish vaqtida pirometrlar tekshiruvidan o'tishi, niqobda bo'lishi va masofa saqlashlari zarur. Ushbu qoidalar ijrosi ham bugundan qat'iy nazoratga olingan. Bugungi murakkab vaziyatni hisobga olgan holda hozircha jamoat bilan qilinadigan ibodatlar, xususan juma namoziga ruxsat berilgani yo'q. Namozxonlarimiz bugun bomdod namozidan boshlab namozga kirishni boshlashdi. Birinchi navbatda o'sha kirish yo'laklari bitta joydan kiriladigan qilingan. Va kelganda masjidga kiraverishda qo'l berib so'rashmaslik namozxonlar va quchoqlashib ko'rishmasligi haqida belgilar qo'yilgan va ular ogohlantiriladi. Va kiraverish yo'laklarida oyoq ostilariga dezinfeksion qilingan to'shaklar to'shalgan, oyoqlar ham dezinfeksiya qilinadi, oyoq kiyimlari va kirgan holatda mana masjidimizda oraliq masofa saqlagan holda namoz o'qiydilar. Oralari mana 1.5-2 metrdan qilib belgilangan har bitta namozxonning orasi. Ana shu holatda hattoki o'sha o'zlari bilan namoz o'qiydigan joy namozlarni ko'tarib kelayotgan namozxonlarimiz ham bor. Va bundan tashqari mana masjidimiz tahoratxonasida ham namozxonlarga kerakli sharoitlar, zaruriy ashyolar bilan jihozlangan 5 marotaba demak o'sha tahoratxona dezinfeksiya qilinadi, xlorli suvlar bilan, kerakli ashyolar bilan va u joyda suyuq sovunlar qo'yilgan, qo'l artishga o'sha qog'oz bir martalik sochiqlar qo'yilgan, o'sha vaqtida yaqin qolganda namoz vaqtida keladi va namoz o'qib bo'lgan zahoti to'planmasdan darrov tarqatib ketishligi haqida tushunchalar beryapmiz. Ayni shu talablar asosida respublikamizdagi yashil hududlarda joylashgan jamiyatlarda erta tongdan faizli ibodatlar boshlandi. Ma'lumki, Toshkent viloyatining Olmaliq shahri ham yashil hudud hisoblanadi. Respublika maxsus komissiyasining qaroridan kelib chiqib, 5-8 iyun kunlari shahardagi masjidda tayyorgarlik ishlari olib borilib, namozxonlarni qabul qilish uchun shay holatga keltirildi. Bu yo'lda sanitariya epidemiologiya me'yorlari va qoidalariga to'liq amal qilindi. Azon sadolari ortidan masjid sari oshiqqan mu'min musulmonlar belgilangan ko'rsatmalar asosida namozgohga kirib, karantin tartib qoidalariga muvofiq ravishda namozni ado etdilar. Fuqarolar duoga qo'l ochib, yurtimiz tinchligi, xalqimiz farovonligi hamda koronavirus kasalligi tez fursatda butunlay bartaraf bo'lishini so'rab yaratgan iltijo qildilar. Shuningdek, masjid hududi va atrofida turli diniy kitoblar va buyumlar sotilishiga ham yo'l qo'yilmaydi. Bu ham infeksiya tarqalishini oldini olishga qaratilgan zaruriy chora-tadbirlardan biri hisoblanadi. Xalqimiz bugun boshga tushgan sinovlarni Alloh sabr qiluvchilar bilan birgadir degan oyati karimaga amal qilib, chiroyli sabr ila yengib o'tmoqda. Chindan ham har qanday qiyinchilik ortida yengillik borligini aholimiz o'z faoliyatini qaytadan boshlayotgan jamiyatlarimiz misolida yaqqol his etmoqda. Masjidlarni kundalik dezinfeksiya qilib borish ham qat'iy talab etib belgilangan. Bu ishda soha mutaxassislari masjid xodimlariga amaliy ko'mak ko'rsatishmoqda. Asadbek Bobojonov, Murod To'xtasinov, O'zbekiston 24 telekanali uchun Toshkent viloyatining Olmaliq shahridan.